Assalomu alaykum kanalimizning doimiy muxlislari. Qaraqiz dorivor o'simligi haqida. Qaraqiz dalalarda, uy atrofida, ariq bo'ylarida, ekinlar orasida begona o't sifatida o'sadi. Bo'yi 60-100 cm'ga yetadigan o't o'simlik. Poyasi qirrali. Tukli, yuqori qismi shohlangan, bargi juda yirik, tuxumsimon yoki keng tuxumsimon. Tishsimon qirrali, bandi yordamida poyada ketma-ket joylashgan. Gullari savatchaga to'plangan, mevasi uchmali pista. Iyul-avgust oylarida gullaydi. Avgust-sentyabrda mevasi pishadi. 19. asrgacha Yevropa mamlakatlari qaraqizni mutlaqo bilishmagan. Rus harbiylari Fransiyaga, ya'ni Napoleon urushida giyohni olib borishganidan so'ng ma'lum bo'lgan. Ayni paytda u ma'lum va mashhurdir. O'simlik mamlakatimizda, xususan Toshkent viloyati va Farg'ona vodiysida ko'proq uchraydi. Kanalimizga obuna bo'ling va hamisha sizlarga sihat-salomatlik yor bo'lsin.